Assalomu alaykum qadrli do'stlar, obunachilar, kuzatuvchilar va mening kursdoshlarim. Biz yangi yo'nalishda video olamiz, ya'ni ekonometrika darslari bo'yicha. Boshida bir ikkita mavzuni o'tib ko'raman, ya'ni tushuntirib ko'raman o'zim bilgan narsalarimni. Agar yaxshi prosmotr yo'qsa, darsni shu ekonometrika bo'yicha davom etamiz. Agar yaxshi yig'sa, agar kam prosmotr bo'lsa, shu joyda to'xtatib qo'yganimiz yaxshi deb o'ylayman. Xo'p, unda birinchi mavzuyimiz juft regression tahlil, ya'ni shu mavzu bo'yicha misollarni qanday yechilishini ko'ramiz. Bizga o'zi bu tahlil nima uchun kerak? Bizning firmamiz bo'lsa, misol uchun, o'sha firmamizda kelajakda bizni nimalar kutib o'tiribdi, kelajak uchun prognozlarni to'g'ri qo'yishni, aniqroq qo'yishni o'rganamiz. Misol uchun, bitta chart, ya'ni diagramma misolda ko'radigan bo'lsak, bizda tahlillar bor, ya'ni 2020-yilda, misol uchun bizning firmamiz 2020-yilda $10,000 sof foydaga chiqdi. Shu bilan birgalikda 2026-yil hozirgi yilgacha oladigan bo'lsak, mana bu nuqtalarda foydaga chiqqanini ko'rsak bo'ladi. 2020-yilda misol uchun $10,000, 2022da 30,000, 2023da bunday qilsak $50,000, 2024, 25, 26-yil misol uchun $150,000 foydaga chiqqan bo'lsa, 2032-yilda va 2029-yilda bizni qanday sof foyda kutib o'tiribdi, o'shani aniqroq tahlil qilsak bo'ladi. Bu yerda bu nuqtalar o'zi nima? Kuzatuv tahlillar natijasi 22-yilda mana shu nuqtaga, 23-yilda mana shu nuqtaga, 26-yilda mana shu nuqtaga va 2029-yilda taxminan mana shu yerdagi nuqtalarga, shu nuqtaga to'g'ri keladigan summaga to'g'ri keladi deb tahlil qilsak bo'ladi. Va bu yerda to'g'ri chiziq bo'ladi. Mana bu yerda mana o'tgan. Va bu to'g'ri chizig'imiz o'z matematiklar ham biladi. Y teng A plus BX to'g'ri chiziq hisoblanadi. Bu yerda A bilan B ni topsak, shu to'g'ri chiziqni topgan bo'lamiz, yo'nalishini, va mana shu nuqtalar shu to'g'ri chiziqning atrofida joylashgan bo'ladi. Ya'ni 2032-yilda ham shu to'g'ri chiziqning atrofida nuqtalar joylashgan bo'ladi. Shu atrofida summa prognoz qilinadi. Bu o'zi mana bu maydon, nuqtalardan iborat maydon, korrelatsion bog'lanish maydoni deb ham ataladi. Bu yerda bu nuqtaga koordinatlar kvadratlarning yig'indisi minimum bo'lishi kerak. Mana bu nuqtalar. Ya'ni bu nuqtalar to'g'ri chiziq atrofida taxminan 10%, 15% deb olsak norma bo'ladi. Shu atrofida shundan chiqmasligi kerak. Shu foiz oshib ketmasligi kerak. Agar oshib ketsa, to'g'ri chiziq bo'lmaydi. Ya'ni boshqacha o'zi ikki xili bor, to'g'ri chiziq va egri chiziq. Egri chiziqqa giperbola, parabola, yana shunaqa egri chiziqlar kiradi. To'g'ri chiziq esa faqat A plus BX kiradi. Agar o'sha atrofi mana bu eng chekka nuqtasi ham misol uchun 15% yoki 18% desak ham uzoqlashib borish foizi 18 desak ham olsak bo'ladi. Ko'pchilik firmalar 18%, 20% ham oladi, lekin undan ko'p. Endi hamma o'ziga bog'liq. Bu biz hozir korrelatsion regression tahlilda korrelyatsiya koeffitsiyentini topamiz. Bu korrelyatsiya koeffitsiyenti necha chiqishi mumkin? Korrelyatsiya koeffitsiyenti chiqishi mumkin 0 dan 1 oralig'igacha. 1 kirmaydi, 0 ham kirmaydi. Agar
0 bo'lib qoladigan bo'lsa, mana bu nuqtalarimiz bitta to'g'ri chiziqda yotgan bo'ladi. Ya'ni 2020-yilda 10.000 aniq bo'lgan, 2023-yilda 30.000 aniq bo'ldimi? 2026-yilda shu 150.000 aniq bo'ladi degani. Точно summasi aniq bo'ladi degani. Agar endi prognozlar shunaqa qilinadiki, bizda 6 xil prognoz bor, ya'ni 0 dan 0.2 gacha, ya'ni nima edi? R regression koeffitsiyenti chiqadigan soni 0 bilan 0.2 ning orasida bo'lsa va 0.2 dan 0.4, 0.4 dan 0.6, 0.6 dan 0.8, 0.8 dan 0.99 gacha. Bu zich bo'ladi, o'ta zich. Mana bu o'rtacha. Bu esa o'rtachadan zichroq. Mana bu esa nima desa bo'ladi hozir. Anig'ini bilaman. Xo'p, o'rtachadan kuchsizroq, mana bu esa kuchsiz bog'lanish. Bu esa o'rtachadan kuchsiz bog'lanish bo'ladi. Bu o'zi nima uchun 0, nima uchun 0.2, 0.99 yozganini bitta misol orqali tushuntirib beraman. O'sha misolda natijasini ko'rsanglar nimaligi o'zi kelib chiqadi. Agar 0.02 dan 0.2 oralig'ida chiqsa natijamiz, mana bu nuqtalar tarqoq joylashgan bo'ladi. Agar 0.8 dan 0.99 orasida bo'lsa, mana bu nuqtalar mana shu to'g'ri chiziqning atrofiga zich joylashgan bo'ladi. Hammasi yaqin joylashgan bo'ladi. Bitta misol orqali buni yechib ko'rsataman. Misol uchun mana bunaqa x va y sonlar berilgan bo'lsin. X 7, 7 bo'lganda 58, 15 bo'lganda 83, 3 bo'lganda 50, 13 bo'lganda 78, 1 bo'lganda 45 ga teng bo'lsa, biz buni yechib ko'ramiz. Xo'p, biz jadval chizamiz. Buni Excelga chizsa yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, mana bunaqa jadval. Sizga berilgan sonlar mana bu yerda x, y, bu yerda x va y ning ko'paytmasi topishimiz kerak bo'lgan sonlar va x ning kvadrati, y ning kvadrati. Bu yerda 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi va 5-chi kuzatuv. 5 ta kuzatuv mavjud. Birinchi kuzatuvda x 7 ga teng, y esa 58 ga teng bo'lgan. Ikkinchi kuzatuvda 15 va 83, uchinchi kuzatuvda 3 va 50, 13 va 78, beshinchi kuzatuvda 1 va 45 ga teng bo'lgan bo'lsin. Xo'p, endi biz topishimiz kerak yig'indisini. Yig'inni mana bunaqa harfda belgilaylik. Excel tushunadiganlar bo'lsa, sum, ya'ni hammasining yig'indisi, ya'ni barcha xlarning yig'indisi va o'rtachasi. O'rtachani topamiz. Men Excelda chizib tayyorlab olganman. Hozir ko'rsataman. Mana. Ya'ni bu yerda 5 ta kuzatuv, xlar, ylar. Hop, xlar, ylar, x bilan y ning ko'paytmasi x kvadrat, ya'ni mana bularning kvadrati har birini. Mana bu esa ylarning kvadrati. Undan keyingisi mana bu sum, ya'ni barcha xlarning yig'indisi. Mana bu o'rtachasi. O'rtachasi degani
hammasini qo'shib nechta bo'lsa kuzatuvlar soniga bo'lish. 39 ni 5 ga bo'lsak 708 kelib chiqadi. Bularning hammasini yig'indisi 314. 5 ga bo'lsak 6208. Bular ko'paytmasi, mana bu esa ko'paytmasini yig'indisi, hammasi ko'paytmasining yig'indisi, bu esa o'rtachasi, yig'indisining o'rtachasi, ko'paytmasining o'rtachasi. Bu ham xuddi shunaqa tartibda. Buni yozsammikan, yozmasammikan deb turibman endi. Yozmay qo'yaver, boyagi buni oldiroqqa qaytarib daftarga yozib olsanglar yaxshiroq bo'ladi. Men kompyuterdagi jadvalga qarab ishlayman. Endi bizda regression koeffitsiyentni topish formulasi mavjud. Ya'ni formula qanday bo'ladi? Rxy teng bo'ladi. X bilan y ning ko'paytmasining o'rtachasi ayiramiz. X o'rtacha va y o'rtachaning ko'paytmasi. Mana bu tepada tayoqcha bo'lsa o'rtachani bildiradi. Agar x va y ko'paytmasining umumiy o'rtachasi bo'lsa, boya aytganimdek ko'paytmaning o'rtachasini olamiz. Barcha ko'paytirilgan x bilan y ko'paytirilganning natijasini yig'indisini 5 ga bo'lgandagi son. Pastda esa sigma x ko'paytirilgan sigma y. Bu sigma x bilan sigma y ning topishning formulasi ham mavjud. Buni teng qilib qo'yaylik. Bularni formulasini qo'y. Sigma x ni topish formulasi ildiz ostida x kvadratning o'rtachasidan ayiramiz x ning o'rtachasining kvadratini. Y ham xuddi shunday. Ildiz ostida y kvadratning o'rtachasidan y o'rtachasining kvadratini ayiramiz. Ikkalasi ikki xil narsa. Endi sigma x ni topamiz. Jadvalga qaraydigan bo'lsak, o'rtachaning kvadratning o'rtachasi. Bizda kvadratning o'rtachasi mana bunga teng bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Mana bu kvadrati, x ning kvadrati, mana bu y ning kvadrati. Mana bu son kvadratining yig'indisi, kvadratlarning hammasining yig'indisi, mana bu o'rtachasi, ya'ni 5 ga bo'lingandagi son. Demak, bu yerga 90.6 ni yozamiz. Mana bu 90.6 ga teng. Ayiramiz o'rtachaning kvadrati. Prosta x ning o'rtachasi. Prosta oddiy x ning o'zini o'rtachasi 7/8 ga teng. 7/8 ning kvadrati bizga 60.8 ga teng bo'ladi. Buni jadvalda berilmagan, o'zimiz topamiz. 7/8 ga 7/8 ga ko'paytirib topamiz. Xo'p, ayirmasi bizda 29.8 ga teng bo'ladi. Buni ildiz olsak taxminan, ya'ni bizda virguldan keyin bitta son qoldirish chiroyliroq bo'ladi. Taxminan, taqriban 5.5 ga teng bo'ladi. Buniki ham xuddi shunday. Bu jadvalga qaraydigan bo'lsak, necha teng bo'ladi? Ildiz ostida 4172.4 dan ayiramiz. Xo'p, bu yerda nechini ko'paytiramiz? Jadvalda y ning o'rtachasi 62.8 ga teng ekan. 62.8 ning kvadratiga ko'paytirsak, taqriban 4943.8 ga teng bo'ladi. Ayirmasi 228.6 ga teng. Bundan taqriban 15.1 degan son chiqadi. Kalkulyatorda hisoblab ko'rsanglar ham xuddi shunaqa son chiqadi. Endi bu ikkalasi aniq. Endi mana bularni topamiz. Ko'paytmaning o'rtachasi. Boya jadvalda aytganimdek, mana bu ko'paytmasi bo'lsa, mana bu esa ko'paytmaning yig'indisi, mana bu esa yig'indisi, общий ko'paytmaning o'rtachasi 572. Xo'p, bu yerga 572 ni qo'yamiz.
ayiramiz. Buni ko'paytmasiga esa mana bu x va y ning o'rtachasini ko'paytirib qo'yamiz. Ko'paytmasi bizda 489,8 degan javob chiqargan. Pastda sigmalarning ko'paytmasi 5,5 ni 15,1 ga ko'paytirsam, menda qanaqa javob chiqyapti? 83,1 taqriban degan javob chiqyapti. Bu teng bo'ladi, tepani hisoblasam 82,2. Pastni hisoblasam esa shu 83,1 javobi taqriban 0,99 ga teng bo'ladi. Ya'ni bu degani mana bu regression koeffitsiyenti degani mana bu nuqtalar to'g'ri chiziqda maksimalni yaqin joylashgan bo'ladi, zid joylashgan bo'ladi. Qancha yuqori chiqsa, bizning prognozimiz shuncha aniq bo'ladi. Ya'ni 2032-yilda shu nuqtasi orasida bo'ladi. 29 deylik. 2029-yilda mana shu bo'lsa, nuqtalar mana shuni orasida joylashgan bo'ladi va shu nuqtalarga teng summa bizda 200 bo'lsa, 250 deylik mana bu yerni. 250 ming. Demak, 2029-yilda shu tartibda ketsak, 2029-yilda bizni 250 ming dollar sof foyda kutib o'tiribdi degan prognoz qilamiz. Endi mana bu to'g'ri chiziqni topishni formulasini esa, mana bu A ni B ni topish formulasi keyingi darsda, keyingi videoda o'rgataman. Hozircha shuning o'zi yetadi. Boyagi chiqqan sonimizni endi mana bu yerga qo'yamiz-da. Bu nimaligini endi tushundinglar menimcha. 0,99 chiqdi. 0 dan 1.6 son chiqadi. Zid joylashgan. 0,4 bilan 0,6 orasida 0,5 chiqsa, javobimiz o'rtacha. Ya'ni mana bu tartibda joylashgan bo'ladi. Hammaga rahmat. Foydali bo'lgan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmaysizlar degan umiddaman. Hammaga rahmat.